بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عزيز قدر دلار حرمتلي أكلار وكلار أباسنجلار barchalarimizga Alloh subhanahu va taolo kirib kelayotgan eng muborak kunlardan biri Zulhijja oyini muborak qilsin. Bugun Zulqa'dani 17-si 1445 hijriy sanada siz qadrdonlar bilan diydorlashtiribmiz. Instagramda jonli efir qilyapman. Alloh taolo barchalarimizni haqiqatlarni bilib, unga ergashishligimizga tavfiq bersin. Botinni bilib undan saqlanishligimizga Alloh taolo o'zi muvaffaqiyat ato qilsin. Chunki botildan saqlanish insonni dunyoda erishadigan yutuqlari ichida bir katta yutuq hisoblanadi. Siz qadrdonlar bilan yaxshi kunlarda, yaxshi suhbatlar doirasida suhbatlashishni xohlardim. Lekin afsuslar bo'lsinki, ogohlantirish bobi haligacha to'xtagani yo'q. Menimcha to'xtamasa ham kerak, chunki xalqimizni aldash uchun ularni diniy e'tiqodidan, ixlosidan foydalanib, o'zini razil ishlarini amalga oshirishga harakat qiladigan niqobli odamlar har doim bo'ladi. E'tibor bergan bo'lsanglar, bu jonli efirdan oldin kecha qo'ydik shekilli. O'sha ma'lum va mashhur sunnat inkorchisi, islomdan voz kechgan, iymonini dunyo matosi uchun sotgan, mol yo'ldosh degan chimkentlik bir odamni dindor va dinchi degan suhbatiga aloqador bir rolikni qo'ydik. Buni bolalar ishlab berishdi va e'tibor bergan bo'lsanglar, juda o'rniga tushgan rolik. Bir odam bir kishini ayblar ekan, ayblayotgan masalasini aslida o'zi avtorskiy pravasiga ega, o'zi avtori ekanligini isbotini ko'rdinglar. Dinchi, dindor deb musulmonlarni ikkiga bo'lib, ularni bir-biri bilan ikkita jabhaga, ikkita tarafga ayirishga urinish ko'proq Yevropani uslubi hisoblanadi. Yevropa mustashriqlari bu uslubni o'zlariga borib o'qigan musulmon yurtlardan borgan millatdoshlarimizga singdirgan. Ular shu narsalarni o'rganib o'qib, musulmonlarni ichiga kirib, shu narsani tarqib qilgan. Musulmonlarni ajratish uchun qilingan, xuddi arab, turk deb millatlarni ajratishga uringan strategiya, plan, dindor, dinchi kabi lug'atlar bilan ham amalga oshirishga harakat qilingan. Nima nazarda tutiladi? Dindor deganda oddiy siz, biz, shunga o'xshagan yaxshi odamlar nazarda tutiladi deydi. Doim o'zini yaxshilar planiga qo'yadi. Dinchi deganda o'ziga muxolif bo'lgan, uning kirdikorlarini fosh qilishi mumkin bo'lgan odamlarni nomlaydi va xalqni ularga nisbatan salbiy fikrini shakllantirishga harakat qiladi. Bu aslida o'sha propaganda usullaridan biri bu. Sahyuniy protokollari degan alohida protokol bor, 100 ga yaqin odamlarga o'zini tarafdorlarga taklif qilgan protokol. Ana shu protokolda bu narsani tatbiqoti o'rgatiladi. Nima qilish kerak? Ilmi bor, islomga qilinadigan tuhmat bo'xtonlarini fosh qilib qo'yishi mumkin bo'lgan odamlarga imkon qadar tuhmat, yolg'on, bo'xton bilan propaganda tarqatavorish kerak, ularni yomonotlik qilish kerak. Natijada nima bo'ladi? Ertaga biz masalan deylik, falon ishni islom nomi bilan qilsak, fiston bir masalan qimorni, falon bir zinoni islom nomi bilan qilsak, bizga raddiya beradigan odamni oldindan obro'si bo'lmasin. Xalqga uni oldindan yomonotlik qilaylik. Yomonotlik qilganimizdan keyin u mabodo biror gapni gapirsa, nima bo'ladi? Ha, buni biz oldin aytganmizku, shunaqa odamda bu, deb qimorini davom ettirsin. O'zini zinosini, porasini, zulmini davom ettirish uchun shunga o'xshagan propaganda amalga oshiriladi. Ko'rdinglar, dindor bilan dinchini nima farqi bor, deyapti va aytayaptiki, dinchi din yo'lida daromad hosil qilishga harakat qilgan haromxo'r, deyapti. Orqasidan ko'rdinglar, haromxo'r o'zi ekanligini isboti chiqdi.
Ve bunga o'xshagan masalalarda, ya'ni raddiya berishi mumkin bo'lgan odam sifatida meni ko'radi bular. Nimaga raddiya berib kelganman? Vaziyatlar qanday bo'lishidan, shartlar qaysi darajada bo'lishidan qat'iy nazar bularga qarshi turganman. Turaman inshaalloh robbil alamin, Allohdan so'rayman shuni va davom etamiz do'stlar. Biz haqiqatlarni aytarkan biz atrofimizda do'st qolmasligidan xavotir qilmaymiz. Ha, haqiqatlarni aytish do'stligingizni kamaytirib yuboradi. Nimaga? Haqiqatning yuki og'ir bo'ladi. O'rni kelganda yakka qolib ketasiz. Buning uchun Allohga hamd aytishdan boshqa chorangiz qolmaydi. Chunki yakka qolganning yori Alloh bo'ladi. Haq yo'lda, haqni targ'ibida botilga qarshi chiqarkansiz, yolg'iz qolishlik sharaf birodarlar. Payg'ambar alayhissalotu vasallam yolg'iz qolib ketdilar Toifga chiqqanlarida. Hazrati Ali radhiyallohu anhu yolg'iz qolib ketdilar havorijlarning qarshisida. Kim bunday imtihonga uchramadi? Munofiqlar uchragani yo'q. Munofiqlarning do'sti ko'p bo'ldi. Qimorvoz bilan ham, alkash bilan ham, yahudiy bilan ham, ateist bilan ham do'st bo'laverdi. Galiboy bilan ham do'st bo'laverdi. Munofiqlar tarix abrasida, tarix sahifalarida. Lekin haqiqiy musulmonni, haqiqiy iymonni tanlagan odamni pozitsiyasi o'zgarmadi. O'zgarmaydi. O'zgarmasin. Kamol yo'ldosh pul uchun bu ishlarni harakat qilayotganligi ochiq oydin do'stlar. Harakat qiladi pul topishlikka shu yo'ldan va unga raddiya berishimiz mumkin bo'lgan bizni pul topadi bu pul uchun shunaqa qilyapti deb propaganda qiladi. Ana deydi, reklamalarni qo'yib qo'yibdi YouTube'ga deydi. YouTube'da jonli efir qilmayman birinchidan. Ikkinchidan O'zbekistonda YouTube'ga pul berilmasligini bilmaydi. O'zbekistonda prosmotrga pul berilmaydi YouTube'ga. Va buni bir paytlar kelib turib ko'rib turib, "Ha, O'zbekistonda YouTube'ga pul berilmas ekan" deb o'zi tan olyapti-da. Lekin aytmayaptiki, Abrorga biz YouTube'dan pul topadi bu deb tuhmat qilgan edik. Bu nima bo'ldi? Demaydi, nimaga? Vazifalari tuhmat. Vazifalari tuhmat. O'zlari orzu qilgan narsalarni bizga tasavvur qilishadi. Bu shunaqa pulni shotdan topadi deydi. Dinchi, agar ta'rif to'g'ri bo'lsa, aslida ta'rif yo'q. Dindan pul topaman deb din furushlik qilayotgan odam kim deb savol berilsa, birinchi raqamlarda Kamol Yo'ldosh, Bobomurod Abdulla, shular.